Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Sizlar bilan yana men Qurbonali Erkayev. 9-sinf biologiya darsligini ham video darsliklar orqali ko'rib chiqishni boshladik. Bizda birinchi video darsligimiz 1-4 paragraflarga bag'ishlangan bo'ladi. Tayyor bo'lsangiz, darsimizni boshladik. Demak, tirik organizmlarning o'ziga xos bo'lgan xususiyati. Yer yuzidagi barcha tabiat ikkita guruhga o'lik va tirik tabiat ajraladi. Tirik organizmlarning, ya'ni yer yuzidagi barcha o'simlik, zamburug', hayvon, bakteriya, odam, ya'ni yer yuzidagi barcha tirik mavjudotlarni birlashtirib turuvchi tiriklik belgilari bor. Biz mana shu xususiyatlarni tirik organizmlarning barchasida ko'rishimiz mumkin. Masalan, oziqlanish. Tirik organizmlarning barchasi oziqlanish xususiyatiga ega. Nafas olish, moddalar almashinuvi, ajratish, qo'zg'aluvchanlik, harakatlanish, ko'payish, o'sish, rivojlanish. Ushbu xususiyatlarning barchasini biz tirik organizmlar uchratamiz. O'lik jonsiz tabiatda bu belgilarning birontasi uchramaydi. Masalan, siz ko'rganmisiz telefoningiz biron bir narsa iste'mol qilganini, yoki telefonning nafas olganini, yoki telefoningiz olgan paytingizga nisbatan keyin o'lchami kattalashganini, yoki bitta telefoningiz oradan ma'lum bir vaqt o'tgani ikkita bo'lganini ko'rmagansiz. Demak, tirik organizmlargagina xos bo'lgan xususiyatlar mana shulardir. O'lik tabiatda bu belgilarning birontasi ham kuzatilmaydi. Mana shu belgilarni albatta esingizda saqlab qoling. Tiriklikning tuzilish darajalari. Tiriklikning tuzilish darajalari deyilganda, tirik organizmlar ma'lum bir darajalarda joylashadi. Tiriklikning eng kichik birligi molekula. Undan keyin hujayra. Hujayralar esa organizm. Organizmlar esa populyatsiya turini, populyatsiya turi biogeosintezlarni, biogeosintez esa biosferalarni hosil qiladi. Endi har bir darajani birma-bir ko'rib chiqamiz. Molekula darajasi. Molekula darajasiga uglevodlar, oqsillar va lipidlar kiradi. Undan tashqari nukleik kislotalar. Bu darajada tiriklikning eng bir kichik belgilari, ya'ni modda va energiya almashinuvi kuzatiladi. Irsiy axborotning uzatilishi, avloddan avlodga o'tishi va bu darajaning eng muhim belgilaridan biri quyosh energiyasining kimyoviy energiyaga almashinuvidir. Mana shu hodisalar molekula darajasida kuzatiladi. Molekulada lekin tiriklikning boshqa bir belgi xususiyatlarini ko'rmaymiz. Tiriklikning barcha belgilarini biz hujayra darajasida ko'rishimiz mumkin. Hujayra tiriklikning eng kichik birligidir. Hujayradan da kichik tirik mavjudot yo'q. Hujayra irsiy axborotni saqlaydi va keyingi avlodga o'tkazadi. Undan tashqari modda va energiya almashinuv jarayonlarida ham hujayra faol ishtirok etadi. Hujayralarning yig'indisini bilamizki, anatomiya va zoologiya darsliklariga binoan hujayralar yig'ilib to'qimalarni hosil qiladi. To'qimalar esa organni, organlar sistemasi. Organlar sistemasi esa bir organizmni hosil qiladi. Organizm tiriklikning barcha xususiyatlarini o'zida saqlagan, birligi individ hisoblangan, o'zining hayoti davomida shaxsiy rivojlanishi va o'lim kuzatiladigan mavjudot. Organizm darajasida, demak, eng muhim belgisi shaxsiy rivojlanish. Har bir organizmning rivojlanish taraqqiyot bosqichi va intiqosi, ya'ni o'lim nuqtasi bo'ladi. Bu organizm bosqichining o'ziga xos xususiyatlari. Endi populyatsiya tur. Populyatsiya deyilganda ma'lum bir maydonda, ya'ni arealda tarqalgan va mana shu turga mansub boshqa populyatsiyalardan morfofiziologik, ekologik, etiologik jihatlar farqlanuvchi erkin chatish nasl beruvchi organizmlar jamosi. Endi bu qoida. Keling, bu qoidani biroz soddaroq tushuntirib berishga harakat qilaman. Tasavvur qiling, bir turga mansub, masalan, pingvinlar bor. Ma'lum bir pingvinlar Arktikaning, ya'ni Antarktidaning bir burchagida yashasa, boshqa guruh xuddi shunday pingvinlar boshqa bir burchakda yashaydi. Ular lekin bitta turga emas. Masalan, keling, imperator pingvinlar. Faqat ularning o'rtasidagi masofada farq bor. Tasavvur qiling, 50 km orasida masofada farqi bor deb aytaylik. Demak, mana shu 50 km orasida farq bo'lgan ikki xil guruh pingvinlar ikki xil populyatsiyani hosil qiladi. Ya'ni ikki xil jamoani. Lekin ular bitta turga kiradi. Lekin ular bir-biri bilan bu jamoalar morfofiziologik, ya'ni tashqi ko'rinishidan, hayotiy jarayonlaridan biroz farq qiladi. Ekologik jihatdan va etiologik, xatti-harakat jihatdan bu jamoalar bir-biridan farqlanadi. Biz bularni populyatsiya deb ataymiz.
Populyatsiya bu evolyutsiyaning dastlabki o'zgarishlar sodir bo'ladigan birlik hisoblanadi. Demak, barcha evolyutsion o'zgarishlar populyatsiya darajasidan boshlanadi. Evolyutsion o'zgarishlar nima ekanligini sizlar bilan 10-sinf darsligida ko'rib chiqamiz. Demak, organizmlarning, ya'ni bir turga mansub organizmlar jamiyati bu populyatsiya deb atalar ekan. Qisqagina qoidasi mana shu. Endi esa biogeosinoz. Biogeosinoz deyilganda ma'lum bir maydondagi o'lik va tirik tabiatning yig'indisi. Mana sizga ikkita rasm tasvirlangan. Tasavvur qiling, o'rmon. O'rmonda demak, u yerda o'lik tabiat birliklari, ya'ni o'rmonning ob-havosi bor, o'rmonning iqlimi, o'rmonning havosi, o'rmonning tuprog'i, quyoshi, namligi. Bu o'rmondagi o'lik tabiat omillari. Endi o'rmonda bakteriya ham bor, o'simlik ham bor, hayvon ham bor, zamburug' ham bor. Demak, bular esa tirik tabiat. Demak, mana shu arealdagi o'lik va tirik tabiatning yig'indisi biogeosinoz deb ataladi. Biogeosinozning eng muhim belgisi energiyani to'plash va taqsimlash. Bilamizki, o'rmondagi hech qanaqa o'tni sug'orish shart emas, yoki o'simliklarni, hayvonlarni boqish shart emas. Bu tabiatdagi mexanizmlar ishtirokida moddalar teng zanjir, oziq zanjiri hisobida bog'langan bo'ladi. Demak, biogeosinozning eng muhim xususiyati demak, modda va energiyani teng taqsimlaydi o'lik va tirik tabiatning orasida. Biogeosinoz oddiy qilib aytganda tabiatning ma'lum bir burchagi va o'sha yerdagi o'lik va tirik tabiatning yig'indisidir. Endi esa biogeosinozlar qo'shilib biosferani hosil qiladi. Biosfera bu yer yuzidagi barcha tirik organizmlar va o'lik tabiatning bir butunlikdagi yig'indisi biosfera deb ataladi. Mana sizlar bilan tiriklik darajalarini ko'rib chiqdik. E'tibor berganingiz eng kichik darajadan boshladik. Molekula darajasidan boshlab mana to yerdagi barcha tirik organizmlar, ya'ni hujayraviy shakldan to barcha o'lik va tirik tabiatning yig'indisi hisoblangan biosfera bosqichigacha ko'rib chiqdik. Biosfera bosqichida modda va energiyaning davriy halqa bo'ylab aylanishi kuzatiladi. Demak, bu tiriklikning tuzilish darajalari haqida qisqacha tushuncha edi. Navbatdagi mavzu. Yer yuzidagi barcha tirik organizmlar ikkita guruhga bo'linadi. Bular hujayrasiz organizmlar va hujayraviy organizmlar. Hujayrasiz organizmlar bular viruslardir. Viruslar hujayralardan tashkil topmagan hujayraviy organizmlar, prokaryotlar, ya'ni yadrosi yo'q hujayralar, eukaryotlar, yadrosi bor hujayralar. Prokaryotlarga bakteriyalar va ko'k yashil suv o'tlari kiradi. Eukaryotlarga esa zamburug'lar, o'simliklar va hayvonlar kiradi. Endi biz shulardan birinchi navbatda viruslarning tuzilishini, hujayraga kirishini va hujayradan chiqib ketishini o'rganamiz. Birinchi marta viruslar 1892 yılda Ivanovskiy tomonidan tamaki mozaikasi virusi kashf qilingan. Ushbu virus tamaki o'simligiga zarar keltiradi va bu virus bakteriyali filtrdan ham o'tadi. Bu nima degani? Bizda shunaqa filtrlar borki, masalan, suyuqlik, biron bir suyuqlik bor, o'sha suyuqlikda bakteriyalar bor. Agar biz filtrdan o'tkazsak, filtrda bakteriyalar qolib ketadi, suyuqlik esa toza bo'ladi. Bu bakteriyali filtr, ya'ni bakteriyalar ushlab qoladi. Lekin viruslar bakteriyali filtrdan ham o'tib ketadi. Demak, bular shunaqa kichkinaki o'lchami. O'sha filtr ham ushlab qola olmaydi. Lekin bakteriya ushlab qolishi mumkin filtr, lekin virus ushlab qola olmaydi. Demak, Ivanovskiy mana shuni kashf qildi. Keyinchalik Leffler va Froshlar uy hayvonlarida oqsil kasalligini qo'zg'atuvchisini kashf qildi. 1917 yilda Derrell, kanadalik olim, bakteriyofag virusini kashf qildi va virusologiya faniga asos soldi. Viruslar avtonom tuzilmadi. Ya'ni hujayradan tashqarida hech qanaqa hayotiy faoliyatni namoyon qila olmaydi, na ko'payadi, na o'sadi, na rivojlanadi. Lekin hujayraning ichiga kirgandan keyin hamma jarayonlar boshlanadi. O'sish, rivojlanish, ko'payish barcha xususiyatlarni namoyon qiladi. Shuning uchun avtonom tuzilmalar, ya'ni ichki tomonda hujayraning ichida tiriklikni namoyon qiladi. Hozir sizlar bilan viruslarning tuzilishini, hujayraga kirishini va hujayradan chiqib ketishini o'rganamiz. Demak, viruslarning birinchi tuzilishi. Virusning ikkita qismi mavjud. Kapsida. Virusni tashqaridan qoplab turadigan oqsildan tashkil topgan qobiq kapsid va virusning o'rtasida turadigan yo RNK yoki DNK. DNK va RNK bu virusning irsiy axborotini saqlaydi. Virus haqidagi ma'lumotni saqlaydi. Kapsid esa bu qobiq, oqsildan tashkil topgan. Viruslar
Mana shu informatsion qismida DNK yoki RNK bo'lishiga qarab ikkita guruhga bo'linadi. DNK saqlovchi viruslar va RNK saqlovchi viruslar. DNK saqlovchi viruslarimizga bakteriyofag va adenoviruslar kirsa, RNK saqlovchi viruslarga quturish, qizamiq, qizilcha, ensefalit va gripp kasalligini qo'zg'atuvchi viruslar kiradi. Demak, mana shu viruslarimiz o'zining tarkibida RNK saqlaydi. Viruslar demak qaytarib o'tamiz, hujayra ichi parazitlar hisoblanadi. Endi viruslarning hujayraga kirishini o'rganib chiqamiz. Virusning hujayraga kirishi ikki xil usul bilan amalga oshadi. Bularning birinchisi. Tasavvur qiling, mana shu hujayra o'rtadagi bu yadrosi deb tasavvur qiling. Hujayraning ustki membranasida retseptorlar bor. Ya'ni har bir hujayraning o'ziga xos retseptori bor. Virusning retseptori hujayra retseptori bilan bog'lanadi va virus hujayraning ichiga o'zining DNKsini kiritadi. E'tibor bering, DNKsini yoki RNKsini kirityapti. Qobig'i kapsida hujayraning tashqarisida qolmoqda. Faqatgina DNK yoki RNK kiradi. Bo'ldi. Qobiq tashqarida qoladi. Bu retseptor bog'lanish deyiladi. Ya'ni oqsil retseptor bog'lanishga kirish. Masalan, bizda gepatit virusi bor, faqat jigar hujayrasini zararlaydi. Nega unaqa? Chunki gepatit virusining retseptori jigar hujayrasi retseptorlari bilan bog'lana oladi va hujayrasini, ya'ni jigar hujayrasining ichkarisiga virus o'zining RNKsini va DNKsini kirita olish xususiyatiga ega. Faqat jigar hujayralariga. Miya hujayrasi yoki buyrak hujayralari kirita olmaydi. Faqatgina qaytarib o'taman, jigar hujayrasiga kirityapti. Yoki masalan, boshqacha viruslarimizdan boshqa bir virusimiz o'ziga xos bo'lgan, o'zining retseptor bilan bog'lana oladigan hujayralarga ziyon keltiradi, boshqa hujayralarga ziyon keltira olmaydi. Bu oqsil retseptor orqali bog'lanish bilan kirish deyiladi. Keyingi kirish. Bunda retseptorlar kerak emas, retseptorlar ahamiyatsiz. Bunda hujayralar o'zi uchun suyuq mahsulotlarni yutayotganda vakuola hosil qiladi. Ba'zan shu vakuolalarning ichiga viruslar kirib qoladi. Ya'ni hujayra suyuqlik moddani ichkariga o'zining ichiga yutaman deyotganda vakuolasiga qo'shilib virus kiradi. Va virus shu vakuola bilan hujayra ichiga tasodifiy kirib qoladi. Buni pinotsitoz kirish deymiz. Pinotsitoz degani suyuq moddalarning hujayraga vakuola bilan kirishi degani. O'sha vakuolaning ichiga qo'shilib virus ham kirib ketdi tasodifiy ravishda. Buni pinotsitoz usuli orqali kirish deb ataymiz. Demak, virusning hujayraga kirishi ikki xil usul bilan amalga oshirildi. Oqsil retseptor bog'lanish va pinotsitoz usulida. Endi esa chiqib ketishi. Virus qanaqa qilib hujayradan chiqib ketadi? Esingizda bo'lsa, virusning DNKsi kirgandi faqat. DNK endi o'ziga qobiq hosil qiladi, ya'ni kapsid. DNK endi nimaga aylandi? Virusga aylandi. Virus esa juda ham ko'payadi. Shunchalik ko'payadiki, hujayraning ichiga sig'maydigan darajada ko'payadi va hujayraning ichidan go'yoki sig'may ketgandan portlagandek holat bo'lib hujayra yorilib ketadi va biz bu chiqib ketish usulini portlash deb ataymiz. Ya'ni hujayra go'yoki portlagandek parchalanib ketadi, viruslar esa tashqariga chiqadi. Bu portlash usulida chiqish. Endi ikkinchi usul desa, bunda ham viruslar juda ham ko'payadi, lekin portlamaydi. Birma-bir hujayraning ustidan bo'rtib chiqib, ya'ni hujayrani go'yoki kurtak o'xshatib qobig'ini bo'rtib chiqadigan virus va mana shu qobiqdan tashqariga chiqib ketaveradi. Bu kurtaklanish deymiz. Lekin bunda ham hujayra o'ladi, birdan emas, sekin-sekinlik bilan o'ladi. Chunki kurtaklanib, sekin-sekin hujayraning qobig'ining butunligi buzilayotganligi uchun. Endi bizda bakteriyofag degan virus bor. Bakteriyofag bakteriya virusi. Bu nima degan? Bu shunaqa viruski, bakteriyalarni o'ldiruvchi virus. Bakteriyofag. Fag degan kushanda degani, yeman degani. Ya'ni bakteriyalarni zararlantiruvchi, bakteriyalarni o'ldiruvchi virus hisoblanadi. Demak, bu virusning tuzilishiga e'tibor beramiz. Bosh qismi bor, yoqacha, g'ilof va dum qismidagi iplar. Boshida virusning DNKsi joylashgan bo'ladi. Qolgan qismlari esa, ya'ni kapsid deb ataymiz, qobig'i oqsildan tashkil topgan bo'ladi boshqa viruslar singari. Endi bakteriyofagning hujayraga kirishi qanaqa usulda amalga oshadi? Demak, bunda hujayraning, ya'ni bakteriya hujayrasining ustidagi retseptorlar bilan oqsil retseptor bog'lanish orqali bakteriyofag bog'lanadi, qaysiki bakteriya hujayrasidagi retseptor bilan. Qaytaraman, bakteriya hujayrasidagi retseptor bilan bakteriyofag bog'landi va o'zining DNKsini kiritdi. Kapsid tashqarida qoldi.
Demek başka virüsler singari bakteriyofag ham faqat DNK'sini kiritar ekan kapsida tashqarida qoladi. Yani boshida turgan DNK o'sha g'ilofning içi bo'ylab hujayraning ichiga tushib ketadi. Demek bu oqsil reseptor bog'lanishli kirish deb ataymiz. Bakteriyofagda ham xuddi shunaqa jarayon bo'ladi. Va keyin chiqib ketguncha ham portlab chiqadi va bakteriya hujayrasini o'ldiradi. Shuning uchun bu virus bakteriyalarni nobud qiladigan virus, ya'ni bakteriyofag deb ataymiz. Xo'p, endi eslab o'tamiz, biz hujayralarni ikkita guruhga bo'lgandik. Yadrosi yo'q, ya'ni prokariot hujayralar yadrogacha degan ma'noni bildiradi. Yadroli, eukariot hujayralar. Demak, prokariotlarga bakteriyalar va ko'kish suvlari kirgan edi. Eukariotlarga zamburug', o'simlik va hayvon hujayralari kirgandi. Endi hozir sizlar bilan prokariot hujayralarining tuzilishini, ya'ni bakteriyalar va ko'kish suvlarini gaplashamiz. Xo'p, demak, bakteriyalar bular prokaryotlar yadroga ega emas. Eukaryotlarda esa yadro mavjud dedik. Prokaryotlarning DNK'si sitoplazmada turadi. Eukaryotda esa DNK yadroning ichida joylashgan, chunki yadrosi bor. Xo'p, jinsiy ko'payish prokaryotlarda yo'q, eukaryotda bor. Prokaryotlar mitoz usulida bo'linsa hujayrasi, eukaryotlarda mitoz yoki meiyoz usulida hujayralar bo'linadi. Prokaryotlarda hujayra markazi mitot kip yo'q, eukaryotlarda esa bor. Yoki mitoxondriya xloroplastlari ham yo'q, eukaryotlarda bor. Hujayra qobig'i prokaryotlarda murin yoki pektin, eukaryotlarda esa hujayra qobig'i seluloza, xitindan tashkil topgan bo'ladi. Xifchinlar oddiy bo'lsa, ularda xifchinlar murakkab. Gazli vakuola, ya'ni aerosomalar uchrasa, bularda, ya'ni eukaryotlarda gazli vakuola uchramaydi. Hazm qiluvchi vakuolalar prokaryotlarda yo'q, lekin eukaryotlarda bor. Va havodagi erkin azotni prokaryotlar o'zlashtira oladi va tuproqda to'playdi. Eukaryotlarda bunday xususiyat mavjud emas. Demak, prokaryotlar va eukaryotlarning farqli jihatlarini hozir sizlardan ko'rib chiqdik. Demak, prokaryotlarning birinchi vakili bu bakteriyalar. Bakteriyalar shakliga ko'ra 3 ta guruhga ajraladi. Sharsimon koklar, tayoqchasimon batsillalar va burargan vibrion yoki spirillalar deb ataladi. Ya'ni hujayrasining shakliga ko'ra ular 3 ta guruhga bo'ldik. Yashash muhitiga ko'ra-chi? Yashash muhiti 2 xil. Kislorodli sharoitda yashovchi aerob bakteriyalar kislorodsiz sharoitda yashovchi anaerob bakteriyalarga bo'linadi. Xo'p, bakteriyalarning asosiy qismi parazit. Masalan, tez rivojlanuvchi kasalliklar var. Ya'ni bakteriyalar tomonidan kelib chiqadigan tez rivojlanuvchi kasalliklar. Bular o'lat, vabo, kuydirgi. Mana shu kasalliklar bakteriyalar tomonidan kelib chiqadi va juda tezlik bilan odamlar orasida tez tarqaladi va tez rivojlanadi. Sekin rivojlanuvchi kasallik bu sil kasalligi hisoblanib, bu kasallikni sil tayoqchalari, ya'ni tayoqchasimon bakteriyalar qo'zg'atadi. Emlash, ya'ni vaksinatsiya. Emlash deyilganda ma'lum bir kasallikka, ya'ni virusli, bakterial kasalliklarga qarshi ma'lum bir virusning bakteriyani kuchsizlantirgan formasini olib, unga qarshi immunitet hosil qilish. Bizda da, ya'ni butun dunyoda ich buruq, bo'g'ma, qoqshol va boshqa ko'plab kasalliklarga qarshi emlash profilaktika ishlari olib boriladi. Ya'ni kasalliklarga qarshi immunitet hosil qilish uchun. Bu demak, bizga zarar keltiruvchi bakteriyalar, foydali bakteriyalar ham mavjud. Masalan, avtotrof tugunak bakteriyalar. Tugunak bakteriyalar dukkakli o'simliklar bilan hamkorlikda, ya'ni simbioz munosabat o'rnatib, ikkalasi bir-biriga foyda keltiradi. Ya'ni tugunak bakteriyalar havodagi erkin gazsimon azotni o'zlashtirib, tuproqni azot bilan boyitadi va dukkakli o'simlikning rivojlanishiga ijobiy ta'sir ko'rsatsa, dukkakli o'simlik esa o'zining ozuqasini bakteriya bilan teng bo'lishadi. Bu ikki organizm o'rtasidagi simbioz munosabatdir. Dukkakli o'simliklar bir yilda 200 kg-gacha azotni tuproqda to'playdi. Ya'ni tugunak bakteriyalar bilan hamkorlikda. Saprofit bakteriyalar. Bular tayyor organik moddani yuvuvchilardir. Bular achituvchi bakteriyalar va chirituvchi bakteriyalar. Achish jarayoni uglevodli moddalarning parchalanishi, chirish jarayoni azotli moddalarning parchalanishi. Demak, achish jarayoni foydali ham, ziyonli ham bo'lishi mumkin. Chirish ham xuddi shunday. Masalan, achish jarayonidan biz sirka olishda, tuzlamalar olishda, silos bosh tirislarda ishlatamiz. Lekin oziq-ovqatlar mana shu bakteriyalar ta'sirida chiriydi,
yoki achiydi va yaroqsiz holatga kelib qoladi. Bularning foydali va zararli jihatlari ham bor ekan o'ziga xos bo'lgan holatda. Demak, bu bakteriyalar haqida qisqacha tushuncha edi. Endi navbat ko'k yashil suv o'tlari yoki sionobakteriyalar. Bularning hujayra qobig'i pektindan tashkil topgan. Hujayrasida ko'k fikatsiya pigmenti yoki yashil xlorofil pigmentlar uchraydi. Undan tashqari boshqa xil fermentlari ham, ya'ni pigmentlari ham mavjud. Bularning vakillari bir hujayrali vakili xrakok, koloniyali vakili nastok yoki ipsimon vakili asilatoriyalar. Asilatoriya shakli ipsimon bir necha qator hujayralarni tashkil topgan. E'tibor berib qarasangiz, hujayrasini bo'yi emas, eni uzun va hujayrasining rangsiz qismini biz o'rtada turgan rangsiz qismini senteroplazma, rangli qismini xromatoplazma deb atarkanmiz. Asilatoriya shilimshiq postga ega emas. Keyingi turi nastok, koloniyali vakili. Ko'plab hujayralar yig'ilib, koloniya ko'rinishga kelgan, sharsimon ko'rinishga kelgan hujayralar buralgan, issimon, marjonsimon bo'lib joylashadi koloniyaning ichida. Nastok buloq suv havzalarida uchraydi ko'proq va usti shilimshiq post bilan qoplangan. Va mana shu ko'k yashil suv o'tlarining ba'zi bir turlari oziq-ovqat sifatida Xitoy va Yaponiya mamlakatlarida iste'mol qilinadi. Ko'k yashil suv o'tlari ham havodagi erkin azotni o'zlashtirib, tuproqning unumdorligini oshirish jarayonida tabiatda ishtirok etadi. Demak, sizlarga video darslik orqali yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz mana shular edi. Navbatdagi video darsliklarimizda ko'rishguncha, xayr, sog' salomat bo'ling.